Olmaliq kon metallurgiya kombinati olimlari va mutaxassislarining navbatdagi kashfiyotiga ixtiro patenti berildi. Korxonaning Chirchiq shahrida joylashgan nodir metallar va qattiq qotishmalar ishlab chiqarish bo'yicha ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi olimlarining 10 dan ortiq ixtirolari ishlab chiqarishga tatbiq etib kelinmoqda. So'nggi yillarda nanotexnologiyalar sohasida olib borilayotgan izlanishlar o'z samarasini berdi. Qattiq qotishmalarga qo'shish uchun volfram nanokukunini olish usuliga taqdim etilgan patent Olmaliq kon metallurgiya kombinatiga tegishli. Ushbu usul kukun metallurgiyasida nanokukunlarni olish va qo'llashda foydalaniladi. U orqali qattiq qotishmalar ishlab chiqarish jarayonida qotishmaning mustahkamligi 16% ga oshiriladi. Qattiq qotishmalarda eng og'ir holatdagi parametr bu mustahkamlik bo'lib, yangi ixtiro qattiq bosim ostida ham qotishmani sinib ketmasligini oldini oladi. Nanokukunlar qotishmalar ishlab chiqarishdagi rekristallizatsiya jarayonida faol qatnashib, zich materiallarni ishlab chiqarishda qo'llaniladi. Hozirgi paytda nanomaterial ko'p joyda ishlatiladi. Masalan, platina. Platina bu metal, lekin uni o'lchamini nano o'lchamgacha kichiklashtirganda u yarim o'tkizgich o'zining xususiyatini ko'rsatadi. Biz esa nodir metallar, ya'ni molibden, volfram bo'yicha ishladik. Mana volframni nano kukunni olish bo'yicha patent oldik. O'zbekistonda korxonalar bizdan kesuvchi va metallga ishlov beruvchi asboblar xarid qilishadi. Hozir yangi yo'nalish ochdik, ya'ni yuqori mustahkam kesuvchi va metallga ishlov beruvchi asboblar ishlab chiqarish. Ya'ni 170 ta korxona oladi. Hozirgi bizning mahsulotimiz yangi pog'onaga olib chiqish bo'yicha shu kukun yordam beradi. Ta'kidlash kerakki, qattiq qotishmaning mustahkamligi konlardagi rudalarni qazib olishda o'ta muhim. Birgina Olmaliq kon metallurgiya kombinatida yiliga 60 ming dona burg'ulash tojlari ishlatiladi. Endilikda volfram nanokukuni yordamida tishlari volfram va kobalt tarkibli qattiq qotishmalardan iborat uskunalarni va vaqtni tejash imkoni mavjud. Mustahkamlik oshgandan keyin yuklama ko'proq bersak bo'ladi. Yuklama ko'proq bergandan keyin vaqtdan tejaymiz. Ya'ni bitta perforatorda ishlaydigan ishchimiz, masalan 10 metr o'rniga 1 soatda masalan 12, 15, 18 metrgacha, ya'ni kesishi mumkin rudani. Bu esa vaqt tejaydi. Vaqt tejagandan keyin oylik, ya'ni ishchi kuch xarajatlari, bundan tashqari material xarajatlari, har bitta toch po'latdan iborat bo'lib, 7 ta tishi bo'ladi. Materialdan ham tejaymiz. Hozirgi paytda yiliga 60 ming dona burg'ulash tojiga bizda talab bor. Endi shu yangi texnologiya qo'llagandan keyin nihoyatda kamaytirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ilmiy birlashma hamda innovatsion texnologiyalar ishlab chiqarish va joriy qilish texnologik markazi olimlarining mazkur ixtirolari mutaxassislar ko'magida 2 yil davomida jarayonlarga moslashtirildi. Hozir ODA dasturi bo'yicha, Koreya davlat granti bo'yicha bizga katta o'lchamdagi pechlar yetkazib beriladi. Kattaroq masshtabda nanokukun ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Kukun metallurgiyaga juda katta e'tibor qaratilmoqda hozir. Ya'ni nafaqat volfram nanokukuni, balki boshqa turdagi nanokukunlarni qo'llash, ya'ni nanotexnologiyadan keng foydalanish. Oddiy kukun bilan nanokukun farqi nimada? Masalan, 1 mm o'lchamdagi kukunni 100 qismini agar qo'shib chiqsak hammasini 1 kilo bo'ladi, masalan. 1 nanometrli nanokukun 1 qoshiq bo'ladi. Pastroq temperaturada eriydi. Olmaliq kon metallurgiya kombinatining Chirchiq shahridagi tarkibiy bo'linmasida qattiq qotishmalar ishlab chiqarishda qo'llanib kelinayotgan mazkur ixtiro O'zbekiston mahsulotlarini jahon bozoridagi raqobatbardoshligini oshirishga xizmat qiladi.